Eng zo'ri albatta QR. Pul yechiladi hamda sotuvchini hisob raqamiga o'tib ketadi. Apparatda chiqib keladigan QR. Shu orqali уже skaner qilganingizda ma'lumot faqatgina o'sha sotuvchining ma'lumoti chiqmaydi, summasi ham chiqib keladi. Afrikada edi. Keniyada shunaqa qilinganki, hamyo telefon nomeriga biriktirilgan. Даже tilamchilar ham QR kod qabul qilyapti. Xitoyda. Nima qilgan o'ziga QR kod chiqarib olgan? O'ziga QR kod chiqarib olgan. Tilamchilar ham shu narsani qilyapti. Keyingi bosqich menimcha karta bo'lmaydi. Odamlar kartani уже ishlatmaydi. Keyingi bosqich shu bo'lsa kerak. Qozog'istonda Kaspi kelin salomini qiladi-ku, Kaspi QR qo'yib qo'ygan anaqalar ham chiqdi. 85% aholi Xitoy QR to'lov amalga oshiradi. 85% Xitoy 1,5 milliard aholisi. Pul o'tkazmani qabul qilish osondek qilish kerak QR kodni. Shundan keyin shu rivojlanishi mumkin. Assalomu alaykum, bu Fintech Gap podkasti. Bu yerda biz zamonaviy dunyoda o'zimizni qanday qilib xavfsiz his qilishimiz uchun kerakli bo'lgan barcha narsalar haqida gaplashamiz. Bugungi mavzuyimiz esa hayotimizning ajralmas qismiga aylanib ulgurgan QR kodlar orqali to'lov tizimlari. Xo'sh, bunda jarayon qanday amalga oshadi va eng asosiysi xavfsizlik masalalari qanday yo'lga qo'yilgan? Biz bu savollarimizga javob olish uchun Uzcard hamda Paynet kompaniyalarining fintech mahsulotlarini rivojlantirish bo'limlari boshliqlarini taklif qilganmiz. Aziz aka Abdug'aniyev hamda Farruh Xolmuhammedov. Podkastimizga xush kelibsiz. Xo'sh, o'zi QR to'lov tizimlari bu nima va ular qanday qilib ommaviylashib ketdi? Umuman agar QRlardan boshlaydigan bo'lsak, o'zi QRlar sotuvchi tarafdan ko'rsatiladi. Aynan sotuvchilar bilan bevosita oddiy til bilan aytganda to'lov tashkiloti yoki banklar ishlaydi. Ular aynan onboarding deydi, ya'ni jalb qiladi. Shartnoma tuzadi o'sha sotuvchi bilan va uni o'zini tizimida ro'yxatga o'tkazib, qandaydir bir ID raqam beradi. Keyinchalik xaridordan kelayotgan pulni aynan o'sha raqamga qarab sotuvchiga o'sha pulni yo'naltiradi. Agar qisqa qilib aytganda bu sotuvchi tarafdan aytib berdim. Xaridor tarafda esa o'sha sotuvchi ko'rsatgan QR tomonda ilova orqali skaner qilinadi. Skaner qilinganida o'sha belgi orqali shifr ochiladi. Ichida sotuvchining hamma ma'lumotlarini oladida, ilova keyin xaridorga ko'rsatadi. Xaridor o'sha yerdan keyin ko'rsatib beradi kartasini yoki elektron hamyonni qayerdan pul yechishni. Pul yechiladi hamda sotuvchini hisob raqamiga o'tib ketadi. Bu oddiy til bilan aytganda oddiyroq proses jarayon shundan iborat. Lekin buni o'rtasida albatta bank bor. Banklar sotuvchini banki, xaridor kartani egasini banki hamda to'lov tizimi operatori. Demak, mana shu sistemalar, mana shu tizimlar hammasi bir-biriga ulangan bo'ladi oldindan. Chambarchas bu 4 ishtirokchi, qisqacha aytganda shu banklar, to'lov tashkiloti, to'lov tizimi va albatta o'sha markaziy bank bu jarayonni umuman tartibga solib qarab turadigan organ hisoblanadi. Mana shu 4 ta asosan ishtirokchi QR to'lov jarayonida ishtirok etadi. Men bu yerda bitta tushuntirib ketay. QR kod nima degani bu? QR kod bu rasm sifatida ichiga qanaqadir ma'lumot tiqilgan. U ma'lumot hamma narsa bo'lishi mumkin. Wi-Fi ga ulanishi bo'lishi mumkin, telefon raqam bo'lishi mumkin, tekst, rasm, hamma narsani shu QR kod ichiga qo'ysa bo'ladi. U faqatgina to'lovlar uchun ishlatiladigan narsa emas. Lekin u ommaviy bo'lib ketgan narsasi shu QR to'lovlar deb bo'lib qoldi. Endi shu hozirdagi masalan QR kodda ichida nima o'zi ma'lumot bor? U merchant, ya'ni shu sotuvchining qanaqadir identifikatsion ma'lumoti bor. U bankovskiy rekvizit bo'lishi mumkin, u karta nomeri bo'lishi mumkin, har xil ma'lumot bo'lishi mumkin. Lekin shu bizani fintech sohamizdagi ishtirokchilari shu Click, Payme, Uzum, Paynet va hokazo bular ichiga o'zini bazasidagi, ya'ni o'sha kim bilan shartnoma tuzgan bo'lsa, qaysi sotuvchi bilan o'shani ma'lumoti kiritilgan. Uzcard sal boshqacha yo'nalishda ketdi test QR bilan. U test QR ichida bu ma'lumot shartnoma tuzilmagan holatida bank o'zi shu terminalni bergan holatida mana yangicha oq terminal, yashil terminal ichidagi QR kod chiqazib beradi.
Ularning farqi nimada? Ularning farqi shundaki, shuni ichidagi o'sha QR kod u xuddi karta bilan to'lagandek hisoblanadi. Masalan, Click Pay Me, Paynet, Alif va hokazoda QR kod staticheskiy bor. Statik degani shu raspechatga qilinganda yopishtirilgan. O'zgarmaydi bu umuman. O'zgarmaydi. O'zgarishi mumkin agar bankskiy rekvizitimi nimadir yana o'zgargan bo'lishi mumkin sistemada. Atak постоянно o'sha bitta QR kod bo'lib turadi. O'sha QR kod orqali to'layotgan paytida hamyondan to'lashi mumkin, Uzcarddan to'lashi mumkin, Humodan to'lashi, Visa, Mastercardlardan ham to'lashi mumkin. Chunki u yoqda biriktirilgan joyi yo'q. Nimadan to'lashga. Oddiy tushuntirilgan holatda QR kod shu ichidagi ma'lumotni saqlaydi. Xuddi kartaga o'xshagan ekan. Kartaning ichida pul bo'lmaydi. Kartochka u faqatgina kart holder, ya'ni o'sha karta kimning egasi bo'lsa, kartaning egasining ma'lumoti bor. Bu kartochka o'sha kartaning egasini maxsus kartochning hisob raqami bor. O'shanga biriktirilgan bo'ladi. Kartangizni yo'q olsangiz, pulingiz yo'qoldi degani emas. U faqatgina o'sha bank tizimiga ulangan ma'lumot. Dinamический QR degan narsa bor. Dinamik QR. U ikki xili bor. Pull, push. Pull bu terminaldan chiqib keladigan QR kod. Masalan, rahmat qilgan ish yoki mana Uzcardda test QR bor. Bular apparatda chiqib keladigan QR. Shu orqali o'zi skaner qilganingizda ma'lumot faqatgina o'sha sotuvchining ma'lumoti chiqmaydi. Summasi ham chiqib keladi. Chek ma'lumoti chiqadi. Chek ma'lumoti chiqadi, fiskal ma'lumoti, nimalarni olgan bo'lsangiz, o'sha ma'lumoti chiqib kelaveradi. Yana push dinamik QR bor. Bu xuddi ClickPass, PayMeGo va shunaqalarga o'xshagan QR kod chiqib keladi. Uni keyin siz sotuvchiga ko'rsatasiz. U sotuvchi korzinkada ommalashgan. Korzinka makrolardan pistoleti bilan o'sha shtrix kodni skaner qiladigan pistoleti bilan aniq qiladi. U ham har doim bir xil chiqadimi, har xil o'zgarib turadimi? Har xil o'zgarib turadi. U xavfsizlik uchun uni kimdirga tashlab bermasligingiz uchun yoki sizdan rasmga olib o'g'irlab ketmasligi uchun pulingizni u har nechadir soniyada o'zgarib turaveradi. И u QR kod ichida shifrlangan sizni kartochkangizni ma'lumoti bo'ladi. Ya'ni shu kartochkangizni identifikatori. Qaysi kartangizdan yoki hamyoningizdan pulni yechmoqchiligingizni belgilaysiz, ilovaladi. Unda belgilangan bitta kartangiz sizni ma'lumotlari chiqadi, hammasi chiqmaydi. Yo'q. Bu ham xavfsizlik uchun. Bu ham xavfsizlik uchun. Oxirgi shu aytganimdek 3-4 yilda ko'payib ketdi va hattoki bir xilida biz naqd pul olib yurmaydigan bo'ldik, karta olib yurmaydigan bo'ldik hattoki. Bu nima bilan bog'liq? Shu soha rivojlanayotgani bilan bog'liqmi, pandemiya bilan bog'liqmi? Menimcha bilasizmi? Biz bir qiziqib shuni o'rganib chiqdik. Ko'pchiliklarda oilalarda er ishlaydi, xotin uyda. Uy bekasi. Kartochkani uyda qoldiradi. Xotiniga magazinga chiqadigan bo'lsa do'konga kartochka bilan to'laydi. Eri esa P2P orqali kartadan kartaga o'tkazmalarni qiladi yoki agar QR kod bor bo'lsa, shu QR kod orqali to'laydi. Menimcha shu bitta bir sabab nimaga bizda QR kod rivojlandi. Ikkinchi sabab Apple Pay, Google Pay kirmagan ekan haligacha. Chunki masalan bu yili Londonga borganimizda fintech o'sha haftasida bir marosim bo'lganida qaraganimizda bitta ham QR kodni ko'rmadik. Hamma odam Apple Pay, Google Pay bilan to'laydi. Xitoyga borganimizda bitta ham Apple Pay, Google Pay yoki karta bilan to'lash yo'q. Faqatgina QR. Menimcha bu shu beskontakt telefon orqali to'lash imkoniyati bizda bo'lmaganiga, yaxshi rivojlanmaganiga QR kod bizda ommaviy bo'lib ketib qoldi. Sizda qo'shimcha yo'qmi bu borada? Yo'q, qo'shimcha yo'q. Farruxga to'g'ri men qo'shilaman fikrlariga. Faqatgina yana qo'shimcham bor. Umuman agar jahon bozorlarini o'rganadigan bo'lsak, QR to'lovlar qattiq rivojlangan, ommalashgan. O'zi mamlakatlarni ham olsangiz, aynan bularning gaplariga yana bitta dalil.
qayerda nafaqat Apple Pay, Google Pay rivojlanganligi, balki kredit karta aynan kredit karta ommalashgan, Apple Pay ommalashgan hamda QR to'lovlarni bitta standartga olib kelingan siyosat bo'lmagan joyda, hamma joyda aynan QR ishlamaydi, ommalashmagan uncha. Masalan, AQShda bo'layotgan o'sha Yevropada ham shuning uchun ham QR rivojlanmagan. QR rivojlangani bu Xitoy, Hindiston, o'sha Janubiy Sharq Osiyo mamlakatlari. Chunki yerda kredit karta uncha taniqli, ommalashmagan xalq orasida. Ularda ko'proq endi elektron hamyonlar o'shandan boshlangan o'zi. Bundan tashqari keyin baribir siyosat davlat tarafdan boshida to'g'ri belgilangan. Aynan hammani anaqadan naqd puldan olib chiqib ketish uchun qoidalar umumiy tasdiqlangan yoki yagona standart belgilanadi. Buning natijasida davlat butun bozorni elektron to'lovlarga o'z tarafdan tortadi, jalb qiladi. Buning natijasida eng zo'ri albatta QR. Chunki bo'layotganlaridek terminal kerak emas. Terminal ham pulda xarajat sotuvchi uchun. Bo'layotganlaridek raspichatka chop etadi deb QR osib qo'yadi. Osonda. Xaridor skaner qilib to'lab ketaveradi. Mana bu taraf ham arzon aynan yechim bo'lgani sababli ham ommalashiga menimcha shu ham ta'sir qilgan. Yana bitta o'zim qo'shimcha qiladigan bo'lsam, xavfsizlik nazaridan o'sha siz aytgan bank kartalarini yo'qotadigan odatim bor. Masalan, menga o'xshagan odamlarga ham QR tizimi osonroq. Chunki telefonimiz har doim yonimizda bo'ladi. O'zi dunyoni 3 ta xilga ajratsa bo'ladi. Birinchisi shu kontaktsiz to'lovlar, telefon orqali yoki kartani tikkizib. Ikkinchisi bu QR, uchinchisi bu balans, telefonning balansidan. Masalan, qayerda edi? Afrikada edi. Keniyalarda shunaqa qilinganki, hamyon telefon nomeriga biriktirilgan. Ya'ni telefon raqamingizga pul tashab qo'yasiz, u xuddi sizni hamyoningizdagi bo'ladi, balansingizdan to'la olasiz. Shu 3 xilga bo'lindi butun dunyo. QR kod shu okamga aytganlaridagi Xitoy, Hindiston bu yoq tomon. Afrika, Yujniy Amerika ularda shu MFS texnologiyasi ishlatiladi, balans. Qaysi biri ko'proq rivojlangan, qaysi birida osonroq degan statistika bormi? Mana bularning gaplariga qo'shimcha Afrikada to'ppa-to'g'ri M-Pesa degan korxona bor. Bu to'lov tashkiloti. Bu aynan karta degan tushuncha yo'q edi. Aynan o'sha bo'layotganlarda telefonni balansi orqali pul to'ldiriladi, elektron hamyon yonida joylashgan. Telefon raqamga pul tushadi, u yerdan qolgan hamma to'lovlarni qilib ketaverasiz. Sizga shart emas bank kerak emas sizga. Bu oson yo'li elektron to'lovga jalb qilish hamda arzon yo'li. O'shaning uchun Afrika shu tarafda hozir bir 7 ta 8 ta mamlakatda M-Pesa korxonasi qamrab olgan. Mashriqda o'zini anaqa uslubi bilan. Sharqiy Osiyo mana aytganimdek Xitoy, Hindiston, Malayziya, Tailand, Vyetnam, Indoneziya, Singapur. Mana asosiy 6 ta 7 ta mamlakat QR juda ham ommalashgan joylar. Yevropa, AQSh bular o'sha bo'layotganlaridek Google Pay, Apple Pay hamda kredit kartalar. U yoqda QR ommalashmagan. Yaxshi taniqli emas u yerda xalq orasida. O'zi biznes ichkarida mana shu kart to'lovlar tizimlari ichkaridan qanaqa tuzilgan? Kim nimaga javob beradi? Paynet nimaga javob beradi? Uzkart nimaga javob beradi? Shu haqida ham aytib bersangiz. Farq ham boshlasinlar, bo'lmasa men boshida aytib berdim. Siz hozir boshqacha savol bersangiz qiziqroq bo'lardi. Kakras O'zbekiston qaysi yo'ldan ketyapti? QRmi yo'qmi? Chunki QR ham hali aniq emas. QR orqali ketdikmi yo kontaktsiz to'lovlargami? Chunki har bitta hozir fintexdagi ishtirokchi harakat qilyapti elektron hamyonni rivojlantirish uchun. Uzkart moment kartalarni chiqarishdi. Humo ham o'zi birinchi bo'lib boshlab berdi kontaktsiz to'lovlarni, Humo Paylari bilan. O'zbekistonda Visa, Mastercardda ham tokenizatsiya, ya'ni shu telefon orqali kontaktsiz to'lovlarni ham rivojlantirishyapti. Oktobank
Ipak yo'li, Tenge Bank, SuPay orqali qilishyapti. Visa unga поддержкаларni qilyapti. Shu joyda hozir kontaktsiz to'lov bilan kvart to'lovni farqini qiling, chunki ikkalasi ham kontaktsiz emasmi? Ikkalasi ham kontaktsiz, lekin kontaktsiz asosiy u terminologiyada tushuntiriladiki, ya'ni sizda terminal bor, telefoningizni yoki kartangizni yoki soatingizni tekkizasiz anaqaga, terminalga. Shu kontaktsiz deb aytiladi. NFC to'lov. NFC to'lov. QR to'lov u telefon orqali skaner qilasiz yoki soatingizda o'sha QR kod chiqadigan bo'lsa, QR kod chiqazib beriladi. Xitoyda shunaqasi bor. Uni keyin apparatdan o'qib to'lov amalga oshirsa bo'ladi. Xullas shu fiskallashtirish majburiyati bizga yuklangandan keyin kichik va o'rta biznes sal o'sha qiynaldi, lekin katta bizneslar, masalan, Korzinka, Makrolar, ular dinamik QR'ni integratsiya qilib moslashtirdi. Uni pul qabul qilish imkoniyatini qilib, fiskalizatsiyani har bitta o'sha mahsulot har bitta kodini urib, to'ppa-to'g'ri hammasini oppoqqina qilishdi. Endi prezident yaqinda qarori bilan 247-Paynet shu tashabbusni olib maxsus platforma yaratdik. Paynet xolis. Hozirdagi holatda Ekobozorda biza test rejimida har bitta bozorchiga QR kod qo'ydik. Shu QR kod orqali dehqon o'sha bozordagi mahsulotlarga, ya'ni bitta o'sha fiskal chek uriladi. Masalan, kartoshka, piyoz, yana nimadir olsangiz, u o'zi aslida har bitta pozitsiyasi, har bitta nima pomidor oldingizmi? Pomidorni anaqasi bo'lish kerak. Narxi, kilogramm, necha kilo, o'sha общий summasi chiqib kelish kerak. O'sha detalizatsiyasi bo'lish kerak edi. Lekin kichik, ya'ni shu kichik biznesni rivojlantirishiga yengillashtirish uchun, ya'ni kasbiy apparat, terminal, imzo, Didox, hamma shu elektron shot fakturalar hammasligi uchun ancha osonlashtirildi shu prezident qarori bilan. Bizning shu maxsus platformamizda Paynet ilovaning ichida maxsus servisimiz Paynet xolis degani shu orqali yakki tartibdagi tadbirkorlik bo'lishi mumkin yoki o'z-o'zini band qilishi mumkin tadbirkor o'zini. Ketidan QR kod biz ularga chiqazib beramiz. Shu QR kod orqali pulni qabul qila oladi. Pul bir zumda hamyoniga tushadigan bo'ldi. Uni ertasiga hisob raqamga tushish kerak emas. Bir zumda hamyoniga tushadi. Xuddi o'sha P2P ning o'rnini bosadigan narsa qildik. Hamma ma'lumotlar o'sha soliq ketadi. Soliq stavkasini ham shu 4% dan 1% ga tushiriladi 1-yanvardan. Ya'ni tadbirkor uchun. Ya'ni hozirgi holatda o'tkazmalarni qilishayotganda UzCarddan humoga UzCarddan farqi yo'q. 1% komissiya olib qolinardi. Shu komissiyani o'rnini bosadigan pul qabul imkoniyatini qilindi. 1% soliq to'laydi bo'ldi xolos. Faqat endi kartadan kartaga emas, men sotib oladigan odam sifatida sotuvchini hisobiga tashlab yuboraman. U hamyoniga sizdan komissiya olib qolinmaydi. Tadbirkordan ham komissiya olinmaydi, faqatgina 1% soliq olinadi bo'ldi. Agar QR kod orqali to'lov qilmasdan, masalan, yosh katta keninglar bor, amakilar bor, ularda qo'lida karta bor. Telefon oddiy knopkali. Shu holatda biz soft post integratsiya qilyapmiz. Shu telefonning orqasiga, ya'ni o'sha tadbirkorda NFC texnologiyasi mavjud bo'lsa, kartochkani tekkizib to'lasa bo'ladi. Shunda pul qabul qilish imkoniyati bo'ladi. Telefon o'zi terminal vazifasini bajaradi. Xuddi shunday. O'sha yuqorida aytdik, QR kodlar baribir yoshlar orasida ko'proq ommalashgan bo'lsa kerak. Shunaqa statistika bormi sizda? Bor. Statistika o'zi yoshlarda emas, 40 yoshgacha bo'lgan odamlarda. Aksiyalar ham hozir UzCard bilan qilgan aksiyamiz ham juda foydasini berdi. Undan tashqari cashbacklar, bu odamlar tushunyaptiki, karta bilan to'laganimda faqatgina 1% cashback olaman shu QR kodli chekdan. Naqd bilan berganimda hali qaytimini bermaydi yoki QR kodli chekka bermaydi. Odamlar tushunyaptiki, karta bilan to'lasam, u ancha odamlar tushunyaptiki, karta bilan to'lagani ancha foydaliroq naqd bilan to'lagandan ko'ra.
va shu marketing kompaniyalari bilan shu aksiyalarimiz bilan Uzcard bilan qilgan, o'zimiz qilgan aksiyalarimiz orqali mijozlarimiz yanada ko'proq to'lov amalga oshiryapti QR kod orqali. Kartadan ko'ra. O'zi QR tizimlari bu kelajakdagi qanaqadir standartga aylanadimi, yagona hammamiz o'shanga yetib kelamizmi yoki bu qanaqadir oraliqdagi anaqami? Chunki hozir ko'z qarashlar bilan to'lovlar ham bizda ommalashishni boshlayapti. Unaqa ommalashmagan bo'lsa ham yo'lga qo'yishni boshlayapti. QR kodlar qanaqa bo'ladi keyin? Agar yana jahon tajribasiga qaytsak, yana o'sha Hindistonga yoki Xitoyga qaraydigan bo'lsak, albatta u yerda ularga qarab hali shu yo'nalishda ishimiz ancha ko'p. Birinchi aytganimizdek, yana takror aytib o'tdik buni, davlat siyosati birinchi shundan boshlanadi. Keyin mana aynan smartfonlarni ko'p bo'lishi foydalanuvchi ostida. Bu ham asosiy omillardan bittasi. Chunki Xitoyda ham aynan o'sha Alipay, WeChatni nima sababdan ular juda ham xalq orasida ommalashgan? Chunki aynan davlat siyosati bor alohida QR to'lovlar bo'yicha. Ikkinchisi, aholida smartfonlar soni juda ko'p. Hamda bularning o'zaro integratsiyasi ham bor. O'shaning uchun adashmasam 20-yilda o'sha statistikani qaraganimizda 85% aholi Xitoy QR to'lov amalga oshiradi. 85% Xitoy 1,5 milliard aholisi. O'zbekistonda bu qanaqa ko'rsatkich? Yo'q, u bizani O'zbekistonning ko'rsatkichlarini bilmayman, agar sizlarda bo'lmasa agar. U ma'lumotni esimda yo'q. Qarang, QR kodlarni to'lovlarni rivojlanishi kelajagini aytishdan oldin o'zi bir yana bog'ni tepaga chiqib eslashimiz kerak. O'zi nima uchun o'zi QR kod to'lovlar qilinadi? U to'lov amalga oshirish uchun. Oldin eski paytda hamma narsa naqd edi. Mahsulot sotib olasizmi, xizmat bir ko'rsatadimi kimdir, o'shanga to'lov amalga oshirish uchun faqat naqd edi. Eski paytda shu Uzcard duet kartalarini chiqazgan, offline kartalar, shu kartalarni majburlab oylikni birinchi 10%, 20%, 30%, oxiri keyin 2017-yilda bankomatlar paydo bo'lgandan keyin uni 100% qilishdi, chunki odamlar bemalol farqi yo'q bo'ldi. Kartadagi pulmi, naqd pulmi. Oldin agar esingizda bor bo'lsa 20% farqi bo'lardi naqd pulli kartadagi puli bilan. Keyin balansini tekshira olmasdingiz, har doim borib magazinda tekshirib turish kerak edi. Keyin shu kartalar onlayn bo'ldi. Onlayn bo'lganidan keyin to'lov tashkilotlar paydo bo'ldi. Birinchisi menimcha Klikda, keyin Payme. Ular orqali siz tekshira olardingiz. Balansingizni har xil to'lovlarni amalga oshirsa bo'lardi. Shunaqa imkoniyatlar paydo bo'ldi. Keyinchalik P2P, ya'ni o'tkazmalar paydo bo'ldi. U уже bankomatdan naqd pul yechib kimlarga pul berishni yo'q qildi. Odamlar sekin-sekin o'rganib kartadan kartaga perevod qilishni o'rgandi. Hozir to'yanalarni ham kartadan kartaga tashlashyapti. Endi hozirgi holatda menimcha butun O'zbekistonni bozorini bir qaraydigan bo'lsak, naqd pul bor, haligacha bor. Gap bo'lishi mumkin emas. Payni shu orqali asosiy daromadini topadi. Bu rost, lekin kartalarning ham o'tkazmalari juda ko'paydi. Ya'ni magazingami, u bozorga tushsangiz kartadan kartaga pul qabul qilishyapti. Bu oddiy holat bo'ldi. Bu yaxshi. Chunki bu bitta anaqa yuqoriga bitta qadam. Yana yuqoridagi bitta qadam. Undan keyingilari uje to'lov. To'lov amal oshirishda asosiy qiyin joyida bu merchantlarga, ya'ni sotuvchilarga terminal olish va terminaldan o'tgan har bitta tranzaksiyada komissiya berish bankka. Ya'ni naqd pul 100% oldingizmi, 100% sizniki. O'zi inkassatsiya qilish kerak, baribir uni rashodni shotiga tushirish kerak. Lekin 100% oldingizmi, 100% o'sha hisob raqamingizga tushadi. Terminal orqali pul qabul qilingani 0,1% haligacha. 0,2%. Bu nimaga shunaqa qilyapti? Butun dunyoda unaqa emas. Faqat O'zbekistonda shunaqa. Chunki
kartadagi pul naqd pul bilan teng bo'lishi shart. Chet elda bu foizi 4% ga ham chiqadi. MCC kodiga qarab, shu orqali kartada cashbacklar paydo bo'ladi. Masalan, Rossiya degani Tinkoff kartalarda, Sberbanklarda, Revolut Yevropalarda har bitta bu to'lov qilganingizda cashback olasiz. U cashbackga tegi qayerdan? Cashback tegi intercharge. Ya'ni merchant sotuvchi 4% mi 3% to'laydi. Shundan bank acquire, ya'ni pul yechgan bank terminal kim bergan bo'lsa, u o'zinikini qisman oladi. Keyin pulni bank emitentga beradi. Bank emitent kartani kim chiqazgan bo'lsa. Adashyapman, naborot. Yo'q, to'g'ri aytasiz. Bank emitentga boradi. Naborot, kartadan pul yechilyapti-ku. Yo'q, kartadan pul yechiladi, merchantdan kelayotgan pul nazarda tutilyapti. Siz to'g'ri aytasiz. Emjar shunaqa ketadi. Emitent o'zini komissiyasini olib qoladi, o'sha anaqadan. O'zini foizini olib qo'yadi yoki butunlay berishi mumkin kart holderga, ya'ni o'sha kartani egasiga. Mukofot sifatida. Rahmat, meni kartamni ishlatayotganingga yanada o'sha rag'batlantiradi, ishlat. Karta orqali ishlatsang, men senga yana ko'proq mukofot beraman, cashback beraman deb. Shunaqa bir takliflar berishadi banklar. Demak, bizda unaqa emas. Agar mabodo bizda bo'lib qolsa, o'sha ekobozorda qilinayotgan ishlar, demak, xaridorga cashback kelishga sabab bo'lishi mumkin qachondir. Yo'q. Hozirgi holatda ham menimcha bu keyinchalik ham hozircha bo'lmasa kerak bu narsa. Chunki biz hali u jarayon anaqagacha kelmadik, u etapigacha, u bosqichgacha hali kelmadik. Hali bor vaqt. Hozirgi holatda cashback olayotgan pulimiz bu Davlat soliq qo'mitasi tomonidan shu NDS, KQS, o'sha soliq olgan holatida rag'batlantirish uchun shu xaridorlarni 1% cashback beryapti skaner qilganida. Bu ya'ni byudjetga tushadigan pulni bir qismini Davlat soliq qo'mitasi mukofot sifatida beryapti xaridorlarga. Nima uchun? Odamlar shu QR kodli chekni so'rab olsin. So'rab olganidan keyin bu deganim sotuvchilarni kirimini deklaratsiyalangan bo'ladi, u fiskallashtirilgan bo'ladi. Ya'ni qora bozorda yoki o'sha seri deydi bozorda ko'rinmaydigan kirimlardan uni oq tomonga ko'chiriladi. Ya'ni har bitta kirim ko'rinadi. Endi bu keyingi o'sha bosqich terminaldagi pul naqd pul bilan bir xil bo'lishi kerak deb bo'lganiga terminalda haligacha 0.2% komissiya turadi. Merchantdan olib qolinadigan o'sha sotuvchidan. Bizni qilayotgan o'sha QR to'lovlar u yoqda matematikasi sal qiyinroq. Chunki ishtirokchilar ko'p. Shu holatda Uzcard qilayotgan ish tez QR orqali ular nafaqat sotuvchini rag'batlantiradi, balki bizani fintech ishtirokchilarni, banklar, to'lov tashkilotlarini bizni shu QR kod targ'ibotini qilishimiz uchun bizni mukofot olamiz. Endi biz shu mukofotni mijozlarga berishimiz mumkin. O'zbekiston o'sha men aytgan bosqichga hali kelmadi dedingiz. Qachon keladi va O'zbekiston namuna qilib ko'rsatadigan darajadami hozir QR to'lovlari bo'yicha butun dunyoda? Yo'q, O'zbekiston namuna emas. Xitoy, Qozog'istondagi Kaspi namuna bo'lishi mumkin, lekin O'zbekiston hali bu tomonda ancha qiladigan ishimiz ko'p. Nima deysiz? Lekin to'g'ri yo'nalishda ketyapmiz. Umumiy olganda yo'nalishimiz bor, ishtirokchilarimiz o'ziga yarasha rivojlangan, mana eng katta ishlar qilyapti bozorlarda kirish, bu ham bitta hali naqd pulni hajmini kamaytirish uchun aynan shunday to'lov tashkilotlari bu ishlarni, katta ishlarni qilyapti umumiy olganda. Shuning uchun yo'nalishimiz bor, davlat tarafdan umumiy siyosat bor bu tarafdan. Endi ozgina vaqt kerak, hamda boshida mana 2-3 marta siz ham bu narsani o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, o'sha moliyaviy savodxonlikka qaytamiz. Moliyaviy savodxonlik ham kerak. Hozir bular ham undan oldin aytib berdilar, o'sha bozordagi ma'lum bir vaziyatlarni tasvirlab berdilar. Bu ham bevosita savodxonlik bilan bog'liq.
Sotuvchilar tarafdan savodxonlik oshishi kerak hamda xaridorlar tomonidan. Chunki xaridorlar tomonidan ham faqat naqd pul bilan yurganlar ham soni juda ko'p. Kartasi yo'q ham odamlar ko'p. O'shalar jalb qilingandan keyin, sotuvchilar jalb qilingandan keyin o'sha o'sish boshlanadi. Uning ichida albatta QR yo'nalishi bo'yicha ham rivojlanish ko'rinib qolsa kerak. Eng asosiysi tushunchamiz bor, yo'nalishimiz to'g'ri, davlat tarafdan umumiy qo'llab-quvvatlash bor. O'sha aytganimizdek yagona standartlarga menimcha yaqinlashsak, o'sha rivojlanish tempi tezlashadi. Keyingi bosqich menimcha karta bo'lmaydi. Odamlar kartani o'zi ishlatmaydi. Keyingi bosqich shu bo'lsa kerak. Xuddi Xitoydagi biz UnionPay o'zini Xitoy to'lov tizimi UnionPay kartasini beryapmiz-da, terminal qayerda edi deb so'rayapti-da o'zini. Oxiri shkopida changlangan terminalni olib, zaryadkasi yo'q ekan, zaryadkasini ulab, to'xtabdir, hozir ulanadi deydi. Yoqildi, oxiri o'sha sim kartasi ichida bo'ladi-ku terminal. Uni ulanar ekan, kartochkani tiqadi, teradi, keyin pin kod, shu narsa yo'q bo'ldi Xitoyda. Faqat QR. Даже tilamchilar ham QR kod qabul qilyapti. Xitoyda. Xitoyda. Nima qilgan o'ziga QR kod chiqarib o'ziga olgan? QR kod chiqarib olgan tilamchilar ham shu narsani qilyapti. Qozog'istonda Kaspi kelin salomini qiladi-ku, Kaspi QR qo'yib qo'ygan anaqalar ham chiqdi. Bir ijtimoiy tarmoqlarga chiqdi. Mana bu ommalashgan QR hisoblanadi. Bularni hali oldida ish ko'p, bozorlar ham o'zi bir o'tgan yili sali bozorlarni o'rganayotganimizda bozorlarning xili dehqon bozor, kiyim bozor, qurilish materiallari bozori, mol bozor, bular hammasi ko'pida hali ham naqd pul aylanadi. Mana keyingi jarayonda bosqichlarda aynan mana shu o'sha naqd pul joylarini hammasini elektron to'lovlarga o'tkazish kerak. Va QR albatta o'sha yerda o'zini yordamini beradi. Soddalashtiradi aytganlaridek sotuvchilar uchun. Osonda elektron to'lovga o'tish. Xuddi kartaga pul o'tkazmani qabul qilish osondek qilish kerak QR kodni. Shundan keyin shu rivojlanishi mumkin. Aziz aka, Farruh aka, sizga bugun kelganingiz va biz uchun foydali ma'lumotlarni berganingiz uchun rahmat. Demak, bugungi podkast orqali biz shuni bilib oldikki, QR tizimi bu shunchaki to'lov tizimi emas, balki xavfsizlik, shaffoflik va qulaylikni bir joyda jamlagan tizim ekan. Agar siz tadbirkor bo'lsangiz, bu sizning o'sish nuqtangiz bo'lishi mumkin. Agar siz foydalanuvchi bo'lsangiz, e'tiborli bo'ling. Pulni kimga va qayerga o'tkazayotganingizga albatta qarab oling. Siz bilan Fintech Gap podkasti edi. Biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Keyingi sonlarda ko'rishguncha.